خصوصا ikinci marta kelishim bizlar asosan ana shunday nima ipakdan qilingan jaketlarni olib keltirdik ana sumkalar ipakdan qilingan ana sharflar ipak sharflari ana bu suzani ha bu hammaga ma'lum bu ishimiz ana Buxoro o'zining ipagi bilan butun dunyoga mashhur azaldan Buxoro buyuk ipak yo'lining markazi bo'lgan Bu yerdan karvonlar har xil mamlakatlardan kirib, asosan shu ipak sotib olishgan. Buxoroning paxtasi ham juda ham mashhur bo'lgan. O'zbekiston paxtasi juda mashhur bo'lgan butun dunyoda. Mana endi bizlar shu nima? Milliy demak, merosimizni saqlashga harakat qilamiz. Endi asosan buyuk ipak yo'li shu butun xalqlarning urf-odatini birlashtirgan. Mana biz O'rta Osiyo xalqlari, Qirg'iziston, Turkmaniston, ana Tojikiston, hamma xalqlar bular urf-odatlari bir-biriga yaqin. O'sha uchun ham mana bular haqiqatan mana shu urf-odatlarimizni saqlash uchun milliy ornamentlardan foydalanamiz. Qadimiy milliy ornamentlar. Mana bu bodomgul deb aytiladi. Bodom bu endi baxt ramzi deb hisoblangan azaldan. Bodom. Endi ranglar haqida gapirganda, ranglar tabiiy tabiiy hammasi asosan biz anor po'stlog'ini qaynatganda qizil rang beradi ana tutni tut demak mevalarni qaynatganda ana shunda ko'kish ranglar beradi usmani qaynatamiz jaketlar ko'proq ketyapti bizlarmiyim o'zimni ishlarim kashtada o'zlik keyin tabiiy bo'yoq bilan ishlayman kashta ham tikaman keyin tabiiy shov tabiiy bo'yoq bilan gulchi qoraman samarqandda samarqandda